Yanglar, xudo xolasa. Og'abek ukamiz, xudo xolasa, Ro'zayim hammani chin tabriklayman, uka. Aksiyani zo'r etib beramiz, uka, bu safar. Gap yo'q. Uka, bahosi, uka, bahosini, uka, so'ra. 150 ming sotib turibdi, uka. Avon. Xudo xolasa, Ro'zay bayrami uchun, xudo xolasa, bahosini, uka, teng yarim etib tashlaymiz. Necha so'mdan qo'yib Uka, beraman? 100 ming, 150 ming baho yo'q bundan keyin, uka. Avon. 85 ming so'm beraman, uka. Og'a, 85 ming. Uka, yana bir narsa qiziq ko'ring, uka. Oqa sifat oladi, uka. Sifatida gap yo'q. Qo'shal oladi, uka. Qiroqlari qo'sha oladi. Uka, bir рассвет emas, ikkinchisini ham yangi, uka. Yurtdoshlar, fosforni gilamni, yurtdoshlar, qaranglar. Milliy narxda. Uka, mening narx O'zbekiston bo'lab yo'q, uka. Gap Hisob. bilan shuni javob aytaman. Uka, hayting original, uka. 150 ming baho aytib turibdi, uka. Avon. Bahosi, uka, 85 ming danglari ketdi. Buni ham 85 ming. 85 ming. Uka, bir fosforni oladi, uka. Sifati fosfor Qalin oladi. fosfor bo'ladi, yurtdoshlar. Xudo Hayting. xolasa, uka, bahosi, uka, 85 ming ku, uka, buni qara, uka, кожа li, uka, bu. Кожаный bo'ladi. Sifati zo'r, uka. Kilo yo'q, uka, 1 gram. Uka, Yurtdoshlar, endi gap yo'q. 150 ming ketdi-ku fosforni. Avon. 200 ming qo'y, aksiya qo'yib beraman endi. Ochinglar 200 bola. ming so'mliklarni narxini sindiramiz, Uka, do'stlar. sindirganda, uka, yarim tang sindiramiz, uka. Ine, getdi. Hisob. Ukam ikkita narxini. Uka, Boshqacha bahosi, uka, 200 ming so'm-ku, uka. Bu vaqtdan o'tirib, uka, 105 ming so'm aytib beraman tan narxi. 105 ming so'mdan. Uka, sifati zo'r, uka, originali кожа li oladi, uka. Arkasi кожа bo'ladi, yurtdoshlar. Uka, sifati zo'r, uka. Qalini qaranglar. Uka, bu sifat degan narsa birinchi o'rin turadi, uka, O'zbekiston bo'ylab Sakra do'konida birinchi o'rin turadi, uka. Hisob. Xudo Yana xolasa yangilik zo'r. Uka, yangilik to'xtamaydi, uka, bundan keyin. Yangilab Allah. Ine, yurtdoshlar, ko'raverasizlar. Uka, fosforni originallar bizda faqat Sakra do'konida oladi. Oho, boy, Ya, boy, uka, boy, boy, Og'abek, boy. ko'r, uka, kutaring balla. Ine. Uka, bahosi 200 ming so'm, uka. Любой narsa ko'rsinlar. Avon. Uka, bilan deng 105 ming so'm qo'yib beraman, uka. 105 ming so'mdan. Uka, Sakra do'koni izlash davom etadi, xudo xolasa. Qalinligini qaranglar. Uka, qanday narsa bo'ladi, uka? Sifatli bas bo'ladi, uka. Bu haytekimiz Eron turk ishlanib keladi, haytekimiz zo'r bo'ladi, uka. Bahosi deng 200 ming so'm qo'y, deng 105 ming so'm. Любой narsa 105 aytib ming beramiz. so'mdan. Yurtdoshlar, kelaverasizlar. 19 fevraldan yurtdoshlar. Uka, hafta qo'yib beraman. Do'konimizda barcha mahsulotimiz 19 14 fevralda 19 fevralgacha hammasi aksiya do'konimizda. Shu qoplon po'stlani necha so'mdan qo'yib? Uka, 60 ming so'm qo'yib beraman, uka, mana. 60 ming Havo. so'mdan. 60 ming so'mdan. Uka, 50 mingdan ham qo'yib beraman, uka. 50 ming so'mdan ham hali bormi? Uka, 50 mingdan Sakra do'konini izlash davom etamiz, uka, 50 ming so'm bilan qo'yib beramiz, uka. Yana qizil, uka, 50 ming so'm uka. 50 ming so'mdan. Havo, uka. Buni ham qo'ydik, uka, 50 ming so'm buni. Bormi 50 ming so'mdan? Uka, bizada Bormi 50 ming so'mdan? Havo. Uka, to'xtamaymiz, uka, xudo xolasa. Hamma kutib qolamiz, Sakra do'koni barcha xizmatda. Pastda telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. 4 yil bozorida, Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 yil shahri, 4 yil bozorida Sag Ranapa gilamlari do'konida pastda telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab onlayn savdo xizmatlari bor. Bor.